Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan biz ikkinchi tartibli chiziqlar haqida gaplashamiz. Xo'p. Umuman olganda chiziqning ko'rinishi, xususiyatlari haqida gaplashamiz. Mana ben kitobni açtım. Sal yaqinlashtirib olaylik. Hop. Mana. Yaxshi bo'ldimi? O'tdi. Endi hurmatli azizlar, o'zi biz bilamiz chiziq nima ekanligini. Birinchi tartibli, ikkinchi, uchinchi va hokazo ininchi tartibli chiziq deymiz. Tartib deganda biz faqat o'sha o'zgaruvchini darajasiga qarab, o'zgaruvchini soniga qarab, demak, tartibni belgilashligimiz mumkin ekan. Demak, birinchi tartibli chiziqda o'zgaruvchining darajasi 1 ga teng bo'lgani uchun uni chiziq birinchi tartibli chiziq deb ataladi. Bu to'g'ri chiziq deb tushunamiz. Birinchi tartibli chiziq degan to'g'ri chiziq deb tushunamiz. Endi hozirgi masala ikkinchi tartibli chiziqlar. Demak, o'zi tushunishimiz kerakki, demak, o'zgaruvchining eng yuqori darajasi 2 ga teng. To'g'rimi? Buni endi har xil ko'rinishlarda yozish mumkin. Tenglaman, mana bu yerda shunaqa deb yozibdi. AX kvadrat plus 2 ta BX plus CY kvadrat plus 2 ta DX plus 2 YY plus F barobar 0. Bu yerda A, B, C, D, E, F lar sonlar bo'lib keladi bizga, koeffitsientlar bo'lib, x, y lar o'zgaruvchilar va ularning eng yuqori darajasi 2 bo'lganligi uchun uni, demak, ikkinchi tartibli chiziq deb atayapmiz. Xo'p, ikkinchi tartibli chiziqlarga nimalar kiradi? Avvalo, aylana kiradi. Aylanani hammamiz bilamiz. Doira kirmaydi, aylana kiradi. İkincidən, ellipis, hiperbola, parabola, mana shu to'rttalasini kiritishligimiz mumkin. Demak, dastlab aylanadan boshlaydigan bo'lsak, biz bilamiz aylananing nima ekanligini maktab kursidan bizga o'tilgan. Bu yerda yozayapti. Aylana deb berilgan nuqtadan teng uzoqlikda yotuvchi nuqtalarning geometrik o'rnidan iborat chiziqqa aytiladi. Albatta to'g'ri. Berilgan nuqta aylana markazi deyiladi. Va tenglamasi bir-biriga. Bu tenglama shunaqaki, markazi A B nuqtada bo'lgan, radiusi R ga teng bo'lgan aylananing tenglamasi. Endi umumiy holda mana bunday qilib yozishligimiz ham mumkin. AX kvadrat plus AY kvadrat plus 2DX plus 2Y plus F barobar 0 deb yozishligimiz ham foydadan xoli emas. Mana bu yerga misol ko'rsatilgan, biz bu misolga to'xtamaylik. O'zi umuman aylanaga ko'p to'xtalmoqchi emasmiz. Mana masallar berilgan, bu masallarni ham topshiriq qo'yiladi modulda, shu ko'rib qarab ishlab chiqarsizlar, savollar bo'lsa albatta so'raysizlar. Hop, keyingisi ellipis. Hop. Ellipis endi o'sha aylanani biroz siqilgan varianti. Ta'rif quyidagicha. Ellips deb fokuslar deb ataluvchi ikkita tayinlangan nuqtagacha bo'lgan masofalarning yig'indisi o'zgarmas bo'lib, fokuslar orasidagi masofa dan katta bo'lmagan nuqtalarning geometrik o'rniga aytiladi. O'zi umuman
O'sha yig'indini 2A deb qabul qilingan. A'mizni hozir gapiramiz. A. S fokuslar orasidagi masofa. Fokuslar F1, F2 nuqtalarida, ya'ni OX o'qida joylashgan deb qabul qilinadi. Demak, x kvadrat taqsim a kvadrat plus y kvadrat taqsim b kvadrat barobar 1. Demak, a x bilan kesişadigan noktalarning abssisasi, b y bilan kesişadigan noktalarning abssisasi. Elipsning uz simmetriya o'qlari koordinat o'qlaridir. Bu yerda aynan mana shu birinchi tenglamada shunday. Ellipsni koordinata o'qlari bilan kesish nuqtasi uning uchlari deyiladi. B kichik o'q, A katta o'q deyiladi. F fokus deyiladi, S yo'nalish minus S yo'nalish. Ellips uchun mana bu A kvadrat minus B kvadrat barobar S kvadrat degan tenglik ham o'rinlidir. Fokus nuqtalari orasidagi ikkisi masofani katta o'qqa nisbatini ellipsning eksentrisiteti deyiladi va quyidagicha belgilanadi. Mana bu ellips. Rasmga qaraydigan bo'lsak, bu aylananing biroz siqilgan ko'rinishidir. Endi bunaqa ham bo'lishi mumkin. Ellips oygiri o'qiga nisbatan ham siqilgan bo'lishi mumkin. Xo'p. Endi bu yerda ba'zi bir tushunchalar bor. Yana qarab olamiz, savollar bo'lsa so'raymiz. Men hozir giperbola haqida to'xtalmoqchiman. Giperbola ham ikkinchi ta'sirli chiziqning bir turi. Fokuslar deb ataluvchi berilgan ikki nuqtagacha masofalar ayirmasining absolyut qiymati o'zgarmas bo'lishi kerak. Buni ham 2A deb qabul qilamiz. Shu yerda bir narsani e'tiborga olishimiz kerak. Hop. Giperbolada asimtota degan tushuncha bor. O'sha asimtota bilan giperbola mana bu y chiziq rasmda ko'rinib turibdi-yu, y chiziq u bir butunlikni tashkil qiladi. Giperbola deyilganda mana bu ikkita to'g'ri chiziq asimtotasiz ikkita bunaqa parabolani chizib qo'yishligimiz bu xato. Agar biz shunday qilsak, ikkita parabola chizgan bo'lamiz xolos. Parabolaga ham qaytamiz. Aynan giperbola deyilganda 23. rasmda ko'rinib turgandek nima deydi? Ko'rinishni ko'z oldirimizga keltirishimiz kerak. Agar giperbola unday bunday siljigan bo'lsa biror koordinataga mana shu asimtota ham qo'shilib siljiydi. Bu asimtota qolib ketib giperbola ikkita shoxcha ketmaydi. Bu aytayapman, yana aytayapman. Bular bir butunlik birgalikda giperbolani tashkil qiladigan tushunchalar ekan. Hop. Demak, S barobar patkorin B kvadrat plus A kvadrat. Demak, bu ana bu ellipsdan biroz farq qiladi. Bu aniq tenglik. Eksentrisitet deb fokuslar orasidagi masofaning uning haqiqiy o'qiga nisbatiga aytiladi. Mana asimtota haqida gapirdik. Demak, mana bu plus minus b taqsim a x bular asimtotalardir. Va bu yerda misollar ko'rilgan, yana qaraymiz. Mustaqil ko'ramiz. Endi men ko'p to'xtalolmayman bu yerga hozir. Parabola. Endi qaranglar o'rtoqlar. Fokus deb ataluvchi berilgan nuqtadan direktrisa deb ataluvchi to'g'ri chiziqdan bir xil uzoqlikda yotgan nuqtalarning geometrik o'rniga parabola deyiladi. Endi shu yerga bir narsaga e'tibor beraylik. Biz maktab kursida boshqacha parabolani haqida gapirganmiz. Ya'ni y barobar ax kvadrat plus bx plus c. Lekin umuman olganda parabola faqat o'shanday ko'rinishda bo'lmas ekan. Ya'ni ki y kvadrat barobar 2px ko'rinishida ham bo'lar ekan. Ya'ni kvadrat y da. P parametr deyiladi. Buning yarmi plus minus ishora bilan demak fokal radius koordinatalari hisoblanadi.
Umuman olganda ko'rinish mana bunaqa. Bu y kvadrat barobar 2px ning nimasi chizmasida. Agar biz maktab kursida o'tgan nima bo'lsa, parabola bo'lsa, u ularni tepaga yo pastga qaraydi. Bunda ham manfiy bo'lsa, nima deydi? P'miz bu tomonga qaraydi, chapga qaraydi. Bizga ham ba'zi bir formulalar bor, o'zimiz qarab olamiz, misollarga. Xo'p. Umuman olganda mana shunaqa gaplar. Endi ishlash uchun mana masalalar bor, ishlaymiz. Bu modulga topshiriq sifatida qo'yilgan. Olib, zarurat bo'lsa, savollar bo'lsa, bemalol so'rashlaring mumkin. Biz imkoniyat boricha harakat qilamiz, savollarga to'liq javob berishga. Sog' bo'lasizmi, salomat bo'lasizmi.